Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya rasmiylari Zelenskiyni o'ldirmoqchimi? Peskov Kremlning maqsadini ochiqladi. Rossiya rasmiylari snayperlar nishoni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyga qaratilganmi? Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov Rossiya rasmiylari Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni o'ldirmoqchi ekan haqidagi xabarlarni to'g'ri emas deb atadi. Peskov Fransiyaning telekanaliga bergan intervyusida Rossiya rasmiylari Vladimir Zelenskiyni o'ldirish rejalari haqidagi savolga javoban "Yo'q, bu to'g'ri emas" deb javob berdi. U Ukraina prezidenti va biz uning Rossiya delegatsiyasi unga aniq ma'lum qilgan Rossiya Federatsiyasi shartlariga rozi bo'lishdan manfaatdormiz. Muzokaralar orqali biz harbiy amaliyotga chek qo'ymoqchimiz, dedi Dmitriy Peskov. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.